Durdona, ayrim ayollarimiz mana yoz kelyapti, yo yubka kiyolmaydi tomirlarini xunukligidan yoki uni bekitish uchun yozni issiq kunlarida ham shimda yurishadi. Bahor va yoz mavsumi boshlangandan keyin ayollarimizda oyoq qon tomirlarini venalaridan kengayishga hijolatchilik boshlanadi. Buni zamonaviy yechim bizning klinikamizda mavjud. Agar mabodo ayollarimiz oyog'idagi qon tomirlarni kengayib ketganligidan hijolat tortayotgan bo'lsanglar, bizning klinikamizda operatsiyasiz tomirlarni skleroterapiya usuli bilan davolash usuli mavjud. Bemalol kelishingiz mumkin. Bir kunda o'zida analizlarni topshirasiz, bir kunda o'zida o'sha bu muolaja sizga o'tkazib beriladi. O'sha kunda o'zida bemalol uyingizga ketishingiz mumkin. Oldingidek 1-2 kunlab yotib, davolanib, перевязка qilib, juda ko'p ovoragarchiliklar endi yo'q. Bizni klinikamizga murojaat qilsangiz, sizni oyoqlaringizdagi vena tomirlarini kengayib ketganligini bir kunda o'zida bartaraf qilib beramiz. Bu zamonaviy usul hisoblanadi. Bemalol bizni klinikamizga murojaat qilishingiz mumkin.